152 230 борт variant. Mebel ortadigan akalarimiz uchun специальный, maxsus tayyorlangan ip bog'lagichlari bilan, yana ip bog'lagichlar, hamma joyiga ip bog'laydigan, специальный под заказ. Даже mashinani цвет i ham bir xil цвет da. Manzil: Jizzax viloyati, G'allaorol tumani. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun, xudo xohlasa, 8 aprel, kech bo'lishiga qaramay, mana akalarimizga Samarqanddan akalarimiz заказ qilgan edilar. Tayyor bo'ldi. Mana topshiryapmiz, xudo xohlasa, bugun. Aka, shu arava haqida o'zingiz bir taassurotlaringizni aytib o'tsangiz. Чётко, hammasi законный, mana ko'ngildagidek chiqibdi прицеп im. Rahmat akalar. Sog' bo'ling, aka. Yaxshi kunlar xizmat qilsin. Tabriklaymiz, aka. Rahmat. Aravamizga kelsak, bu aravamiz 152 230 bo'ldi. Akamiz специально buni заказ qildilar. Mana ip bog'lagichlari ko'proq. Nimaga desangiz, mebel ortar ekanlar. Mebel uchun taxlab berdik mana akamizga. Чётко Jiguli mashinga rulovой nimalar qo'yilgan. Taxlab. Mashin под цвет bo'ldi, mashin bilan ikkovi bir xil bo'ldi. Shunday qilib заказ qildilar. Мощный qilib yasab berdik akamizga. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Jizzaxdan samarqandlik Murodga alangali salomlar bo'lsin.